Salom dasturchilar va dasturlashga qiziqadigan aziz do'stlar. CSS dan 2-chi darsimizga xush kelibsiz. Bugungi darsimizda biz sizlar bilan CSS ning basic sintaksisini o'rganib chiqamiz. Hamda bugungi darsimizda biz sizlar bilan haqiqiy kod editorida ishlaymiz. O'tgan safar sizlarga misol tariqasida CSS qanday ishlaydi, u qanaqa til, shu kabi savollarga javob berish uchun Codepen IO saytidan foydalangan edim. Ammo bugungi darsimizdan boshlab biz sizlar bilan haqiqiy kod editorida ishlaymiz. Xo'p, men bugungi kursimizda Visual Studio matn muharriridan foydalanmoqchiman, ya'ni IDEsidan foydalanmoqchiman. Sababi bu juda ham universal, juda ham dasturchilar uchun qulay kod editor hisoblanadi va buni siz mana code.visualstudio.com saytidan yuklab olishingiz mumkin. Barcha operatsion sistemalar uchun versiyalari bor. Eng taniqlilari uchun albatta. Agar xohlasangiz, Sublime Text, Atom kabi boshqa kod editordan foydalanishingiz mumkin. Ularni ham inkor qilmaymiz. Shunchaki menga shu yoqqani uchun men shundan foydalanaman. Demak, kursimizni boshladik. Xo'p, siz Visual Studio ni ustanovka qilganingizdan keyin sizga bir nechta extensionlar kerak bo'ladi. Birinchisi bu Material Xamp. Bularni o'tgan CSS kursimizda ham ko'rsatib o'tib ketgan edim, lekin baribir misol HTML dan boshqa kimdan o'rgangan bo'lsangiz, CSS ni mendan o'rganmoqchi bo'lsangiz, adashib ketmasligingiz uchun ko'rsatib o'tib ketmoqchiman. Xo'p, Material Xamp ni ustanovka qilamiz. Ustanovka qilib bo'lganimizdan keyin mana bu yerda bizda bir nechta matn muharriri uchun temalar mavjud. Mana Palette, Height, Contrast yoki mana Ocean, xullas xohlaganingiz biz mana bu Material Xamp Height Contrastdan foydalanamiz ushbu kursimizda. Keyingisi Material Icon Xamp. Bunda biz ochmoqchi bo'lgan fayllarimizni chiroyli ikonlarda ishlatishimiz mumkin. Aynan kod editor ichida. Va bizga yana bir kerak bo'ladigan extension bu Live Server. Yaqin mana. Bu Live Server nima kerak? Buni o'tgan darsimizda aytdim, ya'ni biz matn muharririda kod editorda ishlaganimizda brauzerda avtomatik reload qilishi uchun brauzerda shu o'zi saqlanib qilishingizga qarab reload qilib beradi. Buni kursimiz davomida guvohi bo'lasiz. Xo'p, demak, biz ilk fayllarimizni qanday yaratib olamiz? Bitta papka yaratib olamiz boshida albatta, chunki doim aytaman, biron-bir ish qilmoqchi bo'lsak, alohida papkaning ichida qilishimiz kerak. Chalkashib ham ketish kerak emas, boshqa fayllarga xalaqit ham berishi kerak emas. Xo'p, faylimiz nomini CSS starter deb nomlaymiz. Xohlagan nomingizni qo'yishingiz mumkin. Bu naqa aynan qat'iy nom emas. Qilayotgan ishingizni nomiga qarab qo'ysangiz, maqsadga muvofiqroq. Xo'p, fayl bo'limidan open folder tugmasini bosamiz. Va mana robot stol belgilab, bu yerdan papkamizni ochib olamiz. Buni Weber papki. Mana mana papkamiz ochildi. Bu yerda biz xohlagan faylimizni, papkamizni mana shu Visual Studio ning ichida turib, bemalol ishlatib, bu yerda fayl yoki papka yaratishimiz mumkin. Demak, biz birinchi o'rinda bitta papka yaratib olamiz. O'tgan safargidek source degan bitta papka yaratamiz. Chunki source nimaga? Biz ishlashimiz mobaynida aynan source larni mana shu papkaning ichida saqlashimiz uchun CSS starter ichida biz qo'shimcha yana dest degan papkalar, boshqa papkalar ochishimiz mumkin. Source da esa bizda asosiy fayllarimiz bo'ladi. Xo'p, source ichiga biz bir nechta yana papkalar joylashtirishimiz kerak. Demak, birinchisi bu albatta CSS papkasi va bizda yana JavaScript papkasi bo'lishi mumkin. Xo'p, JavaScriptni ishlatmaymiz, shunchaki bu papkalar bizda bo'lsa maqsadga muvofiqroq oldindan o'rganib boramiz. O'tgan HTML kursimizda ham biz mana shunaqa papkalar yaratib qo'ygan edik. Xo'sh. Va bizda font, ya'ni shriftlar uchun papka hamda image, video va bo'ldi. Va bizda endi biz ishlamoqchi bo'lgan fayllarimizni bemalol yaratishimiz mumkin. Mana shu papkani ochamiz, ichiga faylni yaratamiz. HTML papka yaratib o'tirmaymiz, chunki HTML source o'zi tashqi tomonda bo'ladi.
Demek biz CSS'de işlerimiz için ötken sefer aytdım HTML faylımız bo'lishi kerak. Çünkü CSS HTML bilan birgalikda ishlaydigan til. Shuning uchun birinchi o'rinda HTML fayl yaratib olamiz. Mana bu papkalarni yopib topchib olamiz mana. index.html. Xohlagan nomimizni qo'yamiz va HTML fayl yaratamiz. Xo'sh, endi biz buni mana bu yerga qo'yib olamiz, chunki bu tomonda browserni ochib olaman men. Va boshlang'ich kodlarni qo'yib olamiz. Ya'ni undov belgisi orqali nomini esa CSS start course deb nomlaymiz. Va bu yerga hozir bironta element qo'yib turamiz, ya'ni ishlayotganini tekshirish uchun. Salom CSS mana bo'ldi. Sahnat qilamiz hamda open with live server orqali ochib olamiz. Buning uchun bizga boyagi live server extensioni kerak bo'ladi. Hoş, bunu bu burchakka qo'yib, mana buni yopib qo'ysak ham bo'ladi, bizga kerak emas. Mana biz HTML kodimizni tayyorlab oldik, endi bemalol CSS'ni ham o'rgatib ketaveraman. Demak, biz CSS HTML'da o'tgan darsimizda o'rgangan edik va CSS'ni qanday ishlatishni hozir men sizlarga ko'rsataman. O'tgan darsimizda qanday ishlatishni ko'rsatdim, lekin bugungi darsimizda to'liq qanday qilib kod editorida ishlatishni ko'rsatamiz. Demak, aytgan edik o'tgan darsda CSS'ni ishlatishda 3 xil usuli bor. Ya'ni birinchisi style atributini qo'shgan holda style va uning ichiga color katta green. Sahnat qilamiz va mana rangimiz yashil rangga o'zgardi. H1niki. Bu birinchi misol edi. Ikkinchisi biz style tagini ochib, hitni ichida ochgan ma'qulroq. Endi uni xohlaganingizni qilasiz. Xohlasangiz buni pastda yozmasangiz ishlayveradi. Shunchaki bu toza kodni yozish uchun style degan tagni yozib, uning ichiga bemalol biz selektorlar orqali belgilab, biz xohlagan elementimizni ishlatishimiz mumkin. Masalan, biz h1 ni o'zgartirmoqchimizmi? h1 deb yozamiz hamda biz bunaqa qavs ochamiz, ya'ni curly brackets hamda xohlagan stilimizni nuqta virgul orqali yozib ketaveramiz. Ya'ni o'sha boyagidek color red yoki yana nuqta virgul qo'yamiz, yana qo'shimcha sifatlar qo'shmoqchi bo'lsak, misol font style deylik, font style. Font style'ga misol biz italic deyishimiz mumkin. Va mana italic bu og'ma shrift va mana qizil rangga o'zgardi. Bu style tagini ichida qo'llash, lekin bu ikkita yechim ham bizning shartlarimizni qondirmaydi. Ya'ni agar biz style tagini ichida kod yozsak, bu faqatgina mana shu faylga ishlatilishi mumkin xolos. Agar bizda misol ko'p fayllar bo'lsa va bizga mana shu stilni o'zi yetadigan bo'lsa, misol mana shu yerdagi stilni boshqalarga ham o'tkazmoqchi bo'lsak, copyright qo'yatirmaymizda, bitta CSS fayl yaratib, qolganlarga link orqali ulab chiqamiz. Buni hozir men sizlarga misol orqali ko'rsataman. Xo'sh, nima qilamiz? Demak, biz birinchi o'rinda mana bu yerda fayl yaratib olamiz, ya'ni CSS fayl. Xo'sh, demak nomini style deb qo'yamiz. Nuqta CSS. Style deb qo'yganimga ahamiyat beringlar. Xohlagan nom qo'yishimiz mumkin. Shunchaki style bu mashhurroq, shu odatiyroq bo'lib qolgan, shuning uchun style nomini qo'ydim. Xohlasangiz, misol fayl nomiga qarab index.css deb qo'yishingiz mumkin. Bu o'zingizning xohishingiz. Xo'sh, demak, xohlagan nom qo'yamiz va nuqta CSS. Uning faylning kengaytirmasi. Nuqta CSS bo'lmasa fayl ishlamaydi. Demak, biz boya style dedik. style.css va mana biz fayl yaratib bo'lganimizdan keyin uni ulashimiz kerak. Qanday qilib ulasak bo'ladi? Demak, hozir biz birinchi mana bu CSS faylimizga xohlagan kodimizni yozamiz. O'tgan darsda kod editorda ishlamaganimiz uchun, ya'ni kod bilan IO'da ishlaganimiz uchun link tagini sizlarga ko'rsata olmagan edim, chunki bu yerda link tagini ishlatishda hojati yo'q edi. Ammo biz kod editorda haqiqiy lokalni kompyuterda ishlaganimizda bu link tagi bizga kerak bo'ladi. Xo'sh, demak, h1 xo'sh, keling color emas, text decorationni qilamiz. Ya'ni bu pastki chiziqlar umuman tekstga chiziq qo'yish uchun kerak bo'ladi. Bizda xo'p dot deb nuqta nuqta qo'yishimiz mumkin yoki pastki chiziq oddiygina, ya'ni pastki chiziq qo'yamiz va saqlaymiz. Va mana kalitni qo'shib qo'yamiz, color blue violet.
Bu yozayotgan kodlarimni o'rganib-o'rganib yodlab ketaverasiz. Masalan, text decoration o'rgatdimmi, o'shani. Sababi bu barchasini men o'rtada misol qilib ko'rsatib ketaman. Har biriga atayin to'xtalib o'tib ketishimiz shart emas, chunki CSSda juda ham ko'p kodlar bor. Har biriga ahamiyat berib, esingizda qoldirib ketasiz. Biz shu paytgacha color'ni ko'rdik, text decoration'ni ko'rdik, font style, font size, mana shularni. Ularni hali alohida ham o'tamiz, lekin basic kodlarni yozish uchun mana shularni tushunib ketasiz. Ya'ni biz hozir kodlarni shunchaki mana property sifatida nuqta virgulidan yozib ketaveramiz. Ya'ni uni nimasini o'zgartirmoqchiligimiz hamda ning sifati. Demak, yozdik va qanday qilib ulasak bo'ladi mana? Saqlant qilyapman, men saqlant qildim, lekin bu yerda rang o'zgarmadi. Qanday qilib bir-biriga ulasak bo'ladi? Mana shu qiziq. Buning uchun biz HTML faylimizga o'tamiz hamda bu yerda bizga link degan tek kerak bo'ladi. Link va uni ikkita atributi bo'ladi. Birinchisi rel. Ya'ni biz ulayotgan linkimizni nimasini olmoqchimiz, ya'ni style sifatida o'zimizga qabul qilmoqchimiz va bo'lmasam ikon sifatida qabul qilmoqchimiz, ya'ni index faylimizga qanaqa sifat uchun qabul qilmoqchimiz. Biz uni style nomoqchimiz, stilini. Stil sifatida ishlatamiz uni. Shuning uchun style shape degan yozuvni yozamiz. Hamda hop, u faylimiz qayerda? Mana shuni adresini yozamiz. Ya'ni href. Href atributi bizga notanish emas, ya'ni biz uni a tagida ishlatgan edik. Hop, href atributining ichiga biz shu CSS ning adresini yozamiz. Xo'sh, bizning faylimiz mana bu yerda turibdi. Biz internet degan kursimizda URL'lar haqida o'rgangandik. Ya'ni nisbiy URL manzillar ham bor edi bizda. Xo'sh, nisbiy URL manzildan foydalangan holda biz uning adresini keltiramiz, ya'ni uzoqdan olib kelmaymiz. Xo'sh, demak, biz mana bu papkadamiz. Papkada mana tashqarisida hozir men sizlarga mana bu yerda ko'rsataman. Demak, bizning index.html faylimiz tashqarida turibdi va uni joylashgan papkasida CSS degan papka bor. CSS fayl mana shu papkaning ichida. Shuning uchun biz to'g'ridan-to'g'ri CSS papkaga murojaat qilib, uning ichidagi mana bu faylni olishimiz mumkin. Bu URL'lar o'tgan edik HTML kursimizda. Shuning uchun tushunasiz degan umiddaman. Xo'sh, nima qilamiz? CSS deb yozamiz va chiziqcha qo'yib, ya'ni slash belgisini qo'yib, uning ichidagi faylni olamiz, ya'ni style.css va saqlaymiz. Ko'rib turganingizdek, bizning faylimiz mana ko'rinishi o'zgardi. Ya'ni mana bu style.css ni bizga HTML qabul qilib oldi. Hamda mana bu tekni yopib qo'yamiz, chunki ba'zan xato bo'lib qoladi. Va yopamiz mana. Yaxshi, zo'r. Mana biz CSS faylimizni qanday qilib index.html faylimizga ulashni ko'rib chiqdik. Endi bu hammasi ham emas, ya'ni bu CSS ning to'liq sintaksisi emas. Biz hozir faqatgina ulab ko'rdik, endi to'liq CSS ning o'z sintaksislarini o'rganamiz. Xo'sh, CSS da biz ishlaganimizda mana bu qism, ya'ni nimaga murojaat qilayotganimiz, bu selektorlar deb ataladi. Ya'ni biz H1 ni select qilyapmiz, ya'ni belgilayapmiz, inglizchada select degani belgilash hamda unga turli xil sifatlarni yozib chiqyapmiz, ya'ni text decoration, ya'ni pastki chizig'i, color uning rangi, xullas shunday qilib biz uning stilini o'zgartirib chiqyapmiz. Xo'sh, selektorlashni ham bir nechta yo'llari bor. Ya'ni biz misol biron bir sinf bo'lsa, maktabda sinfning ichida bir xil ismli bolalar bir 5-6 ta bo'lishi mumkin. Misol tariqasida aytyapman. Masalan, mana H1 tagimiz ham juda ham ko'p bo'lishi mumkin. Buni belgilab Alt, Shift va pastga chiziqni bossak, bemalol kapirat qilsak bo'ladi. Ctrl-C, Ctrl-V qilib vaqtimizni ketkazib o'tirmaymiz. Xo'sh, demak, saqlaymiz. Mana bu stilimiz barchasiga tegishli bo'ldi, chunki ularning barchasi H1 nomida. Misolda to'qchi Abror kelsa, agar sinfda 4 ta Abror bo'lsa, 4 talasi ham keladi. Qachonki o'qituvchi uni familiyasi bilan chaqirsa, ya'ni familiyasini ham ismini ham aytsa, unda o'quvchilar o'zi keladi. Yoki familiyasini o'zini aytsa, misol qanaqadir bir Berdiyev degan familiyada bo'lsa, yoki Sotvoldiyev deylik, endi umuman misol aytibman. Sotvoldiyev Abror kelishi mumkin, Sotvoldiyev Pegzot kelishi mumkin, xullas shu tariqada bo'lib qoladi. Agar to'liq aytsa, aynan bitta shaxsning o'ziga keladi. Xuddi shunday CSS da ham biz mana bu teglarimizga ism va familiyalar qo'yishimiz mumkin.
Fakat bu isim familiya deb yuritilmaydi. O'zining nomlari bor. Biz uni HTML kursimizda ham ko'rgan edik. Ya'ni class va ID nomlar berishimiz mumkin. Misol olaylik. Mana bu biz ikkinchi tagimiz, mana shu ikkinchi qatordagi tagimizni salom CSS so'zini o'zgartirmoqchimiz. Keling, uni salom HTML deb nomlaymiz. Shuni o'zgartirmoqchimiz. Qanday qilib biz buni stilini o'zgartirishimiz mumkin? E'tibor beramiz. Mana bunga class degan attribut qo'shaman, ya'ni class nom beraman. Hamda unga xohlagan nomni yozishim mumkin. Misol, buni nomini HTML mark nomlaymiz endi. Xohlagan nomingiz dedim va buni saqlaymiz. Mana HTML umuman turibdi. Hozir endi buni aynan biz mana shuni siyoh rangda qilmoqchimiz. Qanday qilib shunday qilsak bo'ladi? Buning uchun biz mana bu yerda uning o'z nomini keltiramiz. Ya'ni HTML chiziqcha mark. Bu ishlamaydi. Sababi biz faqatgina tag nomlari uchun shunday yozib ketishimiz mumkin. Agar class nom bilan foydalanmoqchi bo'lsak, yozayotgan nomimizni oldiga nuqta belgisini qo'yib qo'yishimiz kerak. Bu class nom degan ma'noni anglatadi. Mana ko'rsatib turibdiki, mana element class HTML mark. Demak, saqlaymiz va ko'rib turganingizdek, ikkinchi qatordagigina elementimiz o'zgardi. Bu class nomlar bilan ishlashni anglatadi. Xo'sh. Endi bizda ID nomlar ham bor, ya'ni o'chitlasi bilan chaqirish deylik. Xo'sh, buni qanday qilib qilsak bo'ladi? Misol mana biz birinchi elementimizni qilmoqchimiz hamda ID deb yozamiz, ID hamda barobar va nuqta virgul, qo'shtirnoq, barobar va qo'shtirnoq hamda uning ichiga xohlagan nomimiz. Misol first, ya'ni birinchi element, birinchi element. Saqlaymiz hamda buni stil o'zgarmaydi, chunki biz CSSda unga stil yozmaganmiz. O'sh ID nomlarga murojaat qilish uchun esa biz oldiga reshotka belgisini qo'yib, uning nomini yozib ketamiz. Ya'ni first element. Hamda biz uni misol font size 20 piksel deb olamiz. Saqlaymiz hamda u mana kichkina razmerga o'zgardi. Agar buni 200 ham qilishimiz mumkin. Juda ham katta bo'libdi. Xohlasak 60 ham qilsak bo'ladi. Bu endi o'zimizning xohishimizga havola. Biz mana bemalol ID va class nomlar bilan ishlay olyapmiz yoki tag nomlar bilan, ya'ni H1 barcha H1lar color brown. E'tibor beramiz, nimaga bizning ikkinchi elementimiz o'zgarmadi. Bu narsani biz keyingi kursimizda ko'ramiz, ya'ni specificity degan, ya'ni o'ziga xoslik degan narsa bor, mana shuni biz keyingi kursimizda to'liq ko'rib chiqamiz noldan. Sababi bu hozir shunchaki aytib ketadigan narsa emas, buni o'zini shartlari, o'zini qoidalari bor. Shuning uchun bugun kursimizda biz faqat sizlar bilan CSS ning sintaksisini o'rganib chiqdik, ya'ni qanday qilib shu stilni o'zgartirish mumkin, qanday qilib biz lokalni kompyuterda ishlatishimiz mumkin, mana shularni HTML ni CSS ga bog'lash, shu kabi narsalar. Keyingi kursimizda biz sizlar bilan to'liq tabi taglar, tabi elementlar, tabi selektorlar to'g'rirog'ini aytganda hamda specificity degan CSS ning bir qonunini ko'rib chiqamiz. Mana shu narsalarni o'rganib bo'lganimizdan keyin bemalol biz nimaga mana shu elementimiz o'zgarmay qolganini tushunishimiz mumkin. Demak, bugun kursimiz o'z nihoyasiga yetdi. Kanalimizga obuna bo'ling, videomizga like bosing. Keyingi video kursimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.